Diqqat qilib turasizlar, Oq uydan gapiramiz. Amerikadagi Oq uy emas, futbolga aloqasi yo'q. Uy reklamasiga kelganmiz, Jarkurganskiy Oq uy mahalla. Qaranglar, nima topib qo'ydim sizlarga. Угловой ga tushgan. 15 metrga 43,5 metr ekan. Yonida bog'chalari, ko'chalarning kengligini qarang. Bilasizlar, bu yerda серьезный odamlar yashaydi. Kiraverish qarang, zo'r a. Bu yerga buzib kottej qilsangiz ham bo'ladi. Bunaqasiga uchga bo'lib olsangiz, вообще zo'r bo'ladi. Тупик ko'cha ekan, bemalol mashina kiradi. Endi ichkarilarni ko'rsatamiz. Ichkarida 6 ta xonasi bor. Bismillah deb hovlidan kiramiz. Xo'sh, tekshirib qo'yishibdi. Ha, remont qilaman yoki buzaman desanglar, tayyor hovlidagi daraxtlarni kesib chiroyli qilib qo'yishgan. Xo'sh, kiraverishimizda chap qo'lda bitta zal bor ekan, mehmonlar uchun joylashtirishgan buni. Xo'sh, ichkarilarni ko'radigan bo'lsak, bu yoqga летний кухня qilishgan, qilsanglar ham bo'ladi. Qaranglar, bu binomizni remont qilib yashasanglar ham bo'ladi. Buzib tashlab, 3 ta kottej tushirib sotsanglar ham bo'ladi bemalol. Juda ham zo'r, mustahkam qurilgan ekan, qurilishlari ham o'sha paytda zamonasini eng zo'r qurilishi bo'lgan deb bemalol ayta. Qarang. Bu joyni ko'pchilik yaxshi biladi, yaxshi ko'radi. Yashnobodda eng zo'r joylari. Yashnobodda eng zo'r joylari, bilasizlar. Oq uyda kimlar yashashini, kim haqida gap ketayotganini bilsanglar, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Qaranglar, kirganimizda katta zal, o'ng qo'limizda oshxona joylashgan ekan. Xo'sh, bu yerda remont qilib yashab olsangiz ham bo'ladi. 5 ta xonasi bor. Bu yerda binosi eski bo'lishiga qaramasdan, hozirgi paytga moslab turib qurilgan. Qarang, bu yoqda tualet, vannasi ham bor. Narxi ham zo'r narxida chiqyapti. Quruvchi tanishlarga ham jo'natsanglar bo'ladi. Zo'r mahalladan uy quraman deganligi yaxshi variant. Narxi 170 ming dollar, kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqinglar, baraka qilamiz. Salomat bo'linglar.